Mana o'zbekda ham, qirg'izda ham, rusda ham hayo bor. Rossiyada bilsangiz, Volga degan daryo bor. Bu Volga deganlari hamma daryodan katta, tip-tiniq suvlarida baliqlar ko'p albatta. Rus xalqining odati sira bekor qolmaydi. Dam olish kunlari ham faqat baliq ovlaydi. Baliq ovlagan odam yuragida qolmas g'am. Tinmay baliq ovlar ekan rus yigiti Ivan. Chuvachangda yangilab rosa qarmoq tashabdi. Oxir ko'kka qimirlab qarmoq torta boshlabdi. Suyinganicha Ivan niyatni qilib katta, shoshilganicha Ivan qarmoqni tortishardi. Voy qarasaki qarmoqda oltin baliq turibdi. Yalni bo'zini har tomonga uribdi. Gapimni eshit Ivan bir nafas, tilagingni aytsang bas. Insonlarning g'ami ko'p, buni yaxshi bilaman. Oglasang 55 qat dollar sovg'a qilaman. Balki senga mashina yoki qashona kerakdir. Go'zallikda tengi yo'q bir jonona kerakdir. Tilagingni ayt Ivan, bajaraman barisin. Xohlasang yuboraman oldinga suv parisin. Ivan shoshilib o'ylanib qoldi shu vaqtda. Oltin baliq tutdi, bu ham bo'lsa bir baxtda. Rus yigiti o'zini qo'lga olib bir pastda yagona tilagini baliqqa aytdi. Birgina tilagim bor, shuni bajarsang bo'ldi. Rossiya o'lkasiga o'zbeklar rasa to'ldi. Ketinglar desak hech quloq solmayapti. Ularning dastidan bizga ish qolmayapti. Shunday qilki o'zbeklar ketsinlar o'z yurtiga, borib qarasin ular paxta ipak qurtiga. Oltin baliq Ivanning gapiga quloq soldi, lekin dumini likillatib biroz o'ylanib qoldi. Eh Ivanjon, Ivanjon, tilaging dilimni qildi xira, o'zbeklarni Rossiyadan chiqarishi iloji yo'q sira. Chunki qancha suvda suzib yugurganman, yelganman, Rossiyaga o'zim ham Sirdaryodan kelganman. Ey, gayo, sizni ko'rdim, molodets.